السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف ياسمسيز؟ شارشان ويروسنا؟ الحمد لله. عاشني بير كتاب ستانغا تاش. مش انا بيلب قالدم ده مش انا قبيل. استاذ رحمت رحمت. استاذ ما بر ساعات سورة موقشيدم يون علي سورة موقشيدم ما كيلجاك ده شو اسلام دين ورغانب يعني دين دعوات قلشتنا شو قلن موقشيدم يعني Kristian lablan, ateizm, ateist lablan, disput la olib borib, ya'ni shu bahslar bilan shug'lanmoqchidaman. Shunga hozir qani nimadan boshlay yo'nalishni, nimalarni o'qishim kerak? Xo'p, shunga yo'nalish ko'rsin. Avvalo islomiy aqida, islomiy ilmlar, Qur'on, hadislar va ulamolarning bu boradagi tavsiyalari usullari bularni o'rganish kerak. Fundament bular. Hafistu ash-shay va nasitu al-ashya degan gap bor. Bir narsani yaxshilab yodlab olsangiz, ko'p narsa kerak emas sizga. Nima degani bu? Matnlarni yodlash kerak. Matnlar bor. Aqidada matn bor, hadis ilmlarida matn bor. Har bitta fanning ilmi o'zini matni bor. Qur'on Karim asos, Qur'onni o'zi yodlasangiz qaniydi, nurun alo nur. Keyin hadislarni usullari bor. Doim o'qib o'rganilsa bo'ladi. Keyin undan tashqari shu sohaning kuchli mutaxassis ulamolari. Masalan Ahmad Didot bor, Zokir Neyk. Bularning o'zi sohasiga tegishli suhbatlarni eshitib, o'rganib, ularni konspekt qilib yurish kerak. Aytgan gapini, manbalarini borib tekshirib, qanoat hosil qilib o'zingizda doim olib yurishingiz kerak. Har bitta ishning asosida muhabbat yotadi. Shu ishga muhabbat qo'ysangiz, joni ko'ngildan harakat qilsangiz, Alloh taolodan so'rasangiz, yaxshi odamlarning duosini olsangiz, ilmda oz bo'lsa-da davomiy harakat qilsangiz, Alloh taolo natija beradi. Va yu'ti kullazi fadlin fadlah deydi Alloh taolo. Rahat surasi bo'lsa kerak. Har bir fazilat egasiga Alloh taolo o'zining fazlini beradi. Alloh beradi bu fazlni. Sizda bor, faqat o'shani to'g'ri yo'naltirsangiz, Alloh taolo uni ommaga oshkor qiladi, ya'ni sizni manfaatli ishga yo'naltiradi. Alloh taolo xayrli qilsin. Tushundim o'sha. Katta rahmat. Hozirimiz men planim bo'yicha hozir tayyorlanyapman. Shu Qur'oni Karimni oyatlarini raqamlargacha to'liq tafsir bilan yodlamoqchiman. Hozir kunga shu mahr tajvidlarni, qoidalarini o'rganyapman arab tilini. Maşallah. Keyinchalik Bibliyani ham, o'sha Evangeliyani ham o'rganib chiqib, ularni ham o'shini o'rganib chiqish niyatim bor. Alloh yana bersin. Salomat. Katta rahmat ustoz. Rahmat.